Xalqimiz azaldan ilm-fan rivoji, millat taraqqiyotiga munosib hissa qo'shgan ajdodlarini ardoqlab keladi. Ularning nomini abadiylashtirish uchun maqbaralar bunyod etib, ilmiy merosini o'rganadi. Ana shunday tabarruk zotlardan biri 14-chi asrda yashagan Hoji Alovuddin Attor bo'lib, u nafaqat Surxon vohasi, balki Moboronnahr ma'naviy hayotida muhim o'rin tutgan mutasavvuf olimdir. Alovuddin Attor hazratlarining asl ismlari Muhammad, otalarining ismi ham Muhammad, Muhammad ibn Muhammad, lekin Alovuddin o'z nomi qayerdan keldi desak, Naqshband hazratlari aytadiki, u kishi meni Alo deb chaqirar edilar deydi. Alo degani bu yuksak degan ma'noni bildiradi va ustozi tarafidan bunday bir faxrli laqab bilan nomlanish albatta Alovuddin Attor uchun bu nihoyatda bir katta baxt va tarixda ham u kishi shu Alovuddin degan otlari bilan muhrlanib qolyapti. Alovuddin Attor nafaqat yurtimiz miqyosida, balki butun islom dunyosi miqyosida katta iz qoldirgan va katta o'rin tutadigan yirik simolardan biri bo'lib hisoblanadi. Va mana Alovuddin Attor eng asosiy ajralib turadigan jihati bu Bahouddin Naqshband hazratlarining shogirdlari. Va u kishi asli Xorazmdan bo'lganlar va lekin ilm talabida keyinchalik Buxoroga kelib madrasalarga o'qishga kirgan deyiladi. Aslida boy oilada tug'ilgan. Demak, bu uni nisbasi Attordan ham ko'rinib turibdi. Attor degani xushbo'y mollar bilan savdo qiluvchi, demak, shaxslarga nisbatan ishlatilgan va bu attorlik, demak, u kishini otalarining kasbi bo'lgan va keyinchalik bular oilada uch og'a-ini, Shahobiddin, Muborak va bu kishining ismlari Muhammad bo'lgan va bu uch og'a-ini orasidan akalari, inilari Shahobiddin va Muborak o'sha attorlik kasbini davom ettirgan bo'lsa, Alovuddin Attor bevosita ilm talabida Buxoro madrasalarida o'qib, o'sha aytiladiki, manbalarda hatto o'ziga qoladigan meroslardan ham voz kechib, bunday aytganda, demak, o'ziga tegadigan dunyodan yuz o'girib, ilm va ma'rifat yo'liga qadam qo'ygan shaxs hisoblanadi. Hoji Alovuddin Attor talabalik vaqtida Bahouddin Naqshband hazratlarini pir tutib, sulukiga kiradi. Hoji Naqshband ham u kishiga ulug' iltifot ko'rsatib, o'ziga kuyov qiladi. Bu yerda nihoyatda bir diqqatga sazovor jihatlar bor. Jumladan Alovuddin Attor hazratlari dastlab Buxoroga borganlarida bu kishi, demak, zohiriy ilmlardan dars olganlar, ya'ni shariat ilmlari, fiqh, aqida va boshqa ilmlardan madrasada dars olganlar va shu jarayonda bu kishi ruhiy tarbiya ilmiga ham qiziqqanlar va ruhiy tarbiya ilmini bevosita Bahouddin Naqshband hazratlaridan olishga kirishganlar. Demak, biz bundan ko'rib o'tishimiz mumkinki, Alovuddin Attor doimo mukammallikka, komillikka intilgan. Faqat zohiriy ilmlar bilan cheklanib qolmasdan, ularning mazmun mohiyati, mag'zi bo'lgan ruhiy ilmlar, o'sha biz suluk ilmi deymiz yoki tasavvuf ilmi deymiz, bunga ham qiziqish bildirib, demak, Bahouddin Naqshband huzuriga suhbatlarga doimiy qatnagan. Va shunday kunlarni birida bir ajib bir holat yuz beradi va Bahouddin Naqshband hazratlari madrasa, o'sha madrasani yotoqxonasi hujrasida turgan Alovuddin Attorni huzuriga kelib, demak, bir u kishini ziyorat qiladi va u yerda shunda xonani tasvirlangan manbalarda bitta bo'yra to'shamchi vazifasini o'taydi va kiyadigan bitta xirqa va yostiq sifatida bitta g'isht va tahorat oladigan bir obdasta. Mana shu, demak, butun bir u kishini mol davlatlari bo'ladi. Shunda Bahouddin Naqshband hazratlari kelib u kishiga, demak, kuyovlik, o'zlariga kuyov bo'lish taklifini bildiradilar va Alovuddin Attor hazratlari aytadilarki, bu nihoyatda katta bir saodat men uchun, katta bir baxt. Lekin meni huzurimda bu ishga yetishadigan, bu ishni qoyim qiladigan mol dunyo yo'q deganida Bahouddin Naqshband hazratlari aytadilarki, sizlarga Alloh taolo yozgan rizq albatta yetib keladi va bundan, demak, tashvishga tushmanglar, tushma degan ma'noda u kishiga so'z aytadi va
ko'rinib turibdiki, Bahodir Naqshband u zotdagi katta bir iqtidorni ko'rgan, u zotni o'sha kelajakda o'zlariga o'rinbosar bo'ladigan darajada bir piri murshid bo'lib yetishishini va o'zlari demak shuni u zotni shu darajaga yetishtirishni maqsad qilgan. Komil insonni tarbiyalash islom dinining asosiy vazifalaridan biri. Shuning barobarida insonni koinot gultoji sifatida ko'rish allomalarimizning ham azaliy orzusi. Bu yo'lda Naqshbandiya tariqati peshvolaridan sanalgan Hoji Alauddin Attorning ham alohida hissasi bor. Xususan Naqshbandiya tariqatida ham asrlar davomida Naqshbandiya tariqatining silsilai oliyasiga mansub bo'lgan barcha murshidlari, pirlari tomonidan komil inson tarbiyasiga alohida e'tibor berib kelingan. O'zi aslida Naqshbandiya tariqati tomonidan ham ilgari surilgan g'oyalarning ham tub mohiyatda mana shunday bir ulug'vor bir maqsadlar yotadi. Xususan o'sha Naqshbandiya tariqatining bosh silsilasida turuvchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning faoliyatlarida ham bu narsani ko'rishimiz mumkin. Xususan aslida Naqshbandiya silsilasiga bir e'tibor qilib o'tadigan bo'lsak shu o'rinda e'tibor qilsak Naqshbandiya silsilasi tariqatining silsilasi murshidlar ketma-ketligi birinchi bo'lib payg'ambarimiz alayhissalomdan boshlanadi va undan keyin Hazrati Abu Bakr orqali Salmon Forsi va o'sha undan keyingi o'sha Hazrati Abu Bakrning o'g'illari va ular orqali davom etib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Eng e'tiborli jihati shundaki, nima uchun savol tug'iladi? Nima uchun aynan Hazrati Abu Bakr? Payg'ambar alayhissalomning atroflarida juda ko'p sahobalar bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Boshqa sahobalarga ham bo'lsa bo'lardi-yu, misol uchun chahoriyorlardan Hazrati Umar bo'lishi mumkin edi yoki Hazrati Ali bo'lishi mumkin edi. Nima uchun aynan Naqshbandiya tariqatining silsilasi Payg'ambar alayhissalom va u kishidan keyin aynan Hazrati Abu Bakr orqali davom etib ketishi haqidagi savollar barchamizni xayolimizdan o'tgan bo'lsa ajab emas. Chunki qisqagina islom tarixiga bir nazar soladigan bo'lsak, buning oddiygina javobini ko'rishimiz mumkin. Bizni o'sha tasavvuf ulamolari mana shuni asos qilgan holatda Naqshbandiya tariqatini asosini aynan mana shu ulug' sahoba orqali davom ettirganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Naqshband hazratlari Alauddin Attorga shu darajada ishongan edilarki, o'zlariga yangi keladigan muridlarni, dastlab Alauddin Attorga tarbiyasini topshirar edilar. Toki u Bahodir Naqshband hazratlarining suhbatiga tayyor bo'lgach, undan keyin Bahodir Naqshband hazratlarining suhbatiga o'tkazilardi. Hatto Bahodir Naqshband hazratlari aytadilarki, Alauddin bizni yukimizni yengil qildi va uning suhbatidan va tarbiyasidan men ko'p barakalar, fayzu barakalar topdim deydi. Ya'ni zirak shogird, xuddi mana Imom Termiziy haqida Imom Buxoriy sen mendan olgan foydangdan ko'ra men sendan ko'proq foyda oldim degan mazmunga bir o'xshashib ketadi. Ya'ni ustozlar uchun bu zirak shogirdlar, ilmga chanqoq talib ilmlar, ularning demak ilmlariga ilm qo'shadigan, ularni demak zehnini charxlaydigan bir vosita bo'lib xizmat qilishini ko'rishimiz mumkin. Naqshband hazratlari Alauddin Attor haqida shunday bir so'zni aytganlarki, bu so'z nihoyatda bir chuqur ma'noli, ulkan bir ahamiyat kasb etadigan so'z va Naqshband hazratlari aytganlarki, mening ko'ksimda nima bo'lsa, uni demak seni ko'ksingga quydim deganlar. Alloma Hoji Alauddin Attor bir umr Bahouddin Naqshband hazratlari bilan birga bo'lib, u zotning 17-chi murshidi komili sanaldi va ko'p kishilarni tarbiya qildi. Ma'naviy kamolotga yetkazdi. Alauddin Attor hazratlari Bahouddin Naqshbanddan keyin Naqshbandiya tariqati silsilai oliyasini davom ettirib, mana shu tariqat vazifasini davom ettirganliklarini ko'rishimiz mumkin. Bahouddin Naqshbanddan juda ko'p sir asorlarni o'rgangan, ayniqsa inson tarbiyasi, komil inson tarbiyasi va zikrlar va shunga o'xshash Naqshbandiya tariqati tomonidan ilgari surilgan muhim ta'limotlarni asosini Alauddin Attor hazratlari Bahouddin Naqshbanddan oladilar va shu o'rinda hattoki Bahouddin Naqshbandni hayotlik davrlarida juda ko'plab shogirdlarini tarbiyasini, juda ko'plab shogirdlarini yetishtirish vazifasini aynan Alauddin Attor hazratlariga Naqshband hazratlari yuklaganliklarini ko'rishimiz mumkin. Va shu bilan bir qatorda Alauddin Attor hazratlari Hazrat Bahouddin Naqshband davrlarida Xorazmga qaytib ketadilar va Xorazmda biroz muddat
Bahodir Naqshbandni xalifalari sifatida faoliyat yuritadilar va o'sha yerda atrofdagilarga Naqshbandiya tariqatining sir asrorlarini, umuman tariqat yo'lining sir asrorlarini va odob axloq arkonlarini mana shularni tushuntirish yo'lida astoydil harakat qiladilar. Va Bahodir Naqshband vafotlaridan keyin tariqat silsilasi, tariqat halqasi Xo'ja Aloviddin Attor orqali davom etadi. Juda mashhur hodisa, Bahodir Naqshband hazratlari shogirdlari Aloviddin Attorga olma sotish ishini topshirganlar. Juda bir o'ziga xos voqea hisoblanadi bu olma sotish ishi va demak shogirdini shogirdlarini yuragidagi o'sha endi insoniy bir kibr havo deymizmi, insoniy bir aybu kamchiliklarni oxirigacha ketkizish uchun bozorda olma sotishga shuni buyuradilar. Shunda endi boy oiladan chiqqan bir akalari bir boy insonlar bo'lgan shaxs, demak bu ishni demak hech bir e'tirozsiz qabul qilib, demak bozorda olma sotadilar Aloviddin Attor hazratlari. Bu o'sha ustoziga itoatni bildiryapti va demak ruhiy tarbiya yo'lida, o'zi oldiga qo'ygan maqsadga erishish yo'lida, demak borini berish degan nuqtai nazar kelib chiqadi va shunda akalari, hatto Naqshband hazratlari akalarining do'konini oldiga borib sotishni buyuradilar. Shunda akalari bundan uyalib, endi eng arzon narsa shu payt olma, eng arzon narsalardan biri bo'lgan bo'lsa, akalari bundan juda ham bir demak uyalib tortinganida Naqshband demak Aloviddin Attor hazratlari aytadiki, men ustozim nima desa shuni qilaman va olmani qayerda sot desa o'sha yerda sotaman deydilar. Shunda Naqshband hazratlarining oldiga qaytib borganda u kishi aytadilarki, demak ey Aloviddin, olma sotish ishi bitdi. Akalaringning nafsi ko'pirganini va sening nafsing tinganini ko'rdim deydilar. Ya'ni sening nafsing endi tarbiya topganini ko'rdim va endi suhbatlarga bardavom kelgin, qatnagin degan narsani aytadilar. Hoji Aloviddin Attor o'z zamonasining yetuk kishilaridan Alloma Muhammad Porso bilan ham juda yaqin do'st bo'lgan. Bu haqda Allomaning o'zi, ikkalamizning o'rtamizda 20 yildan buyon buzilmas do'stlik bor. Men undan juda roziman degan ekanlar. Naqshbandiya tariqatining eng mashhur manbalaridan biri Xo'ja Muhammad Porsoning Risolai Qudsiy asari. O'sha Risolai Qudsiy asari Aloviddin Attorning taklifi bilan yozilgan deyiladi. Bunda nima uchun Risolai Qudsiy? Chunki Qudsiy bu kalimalar, pok kalimalar bu Bahodir Naqshbandga tegishli pok kalimalar. O'z zoti tariqatini yoritib beruvchi kalimalar bo'lgani uchun. Yoki yana misol keltiradigan bo'lsak, Maqomot Xo'ja Naqshband degan kitob bor. Demak Muhammad Boqir hazratlarining kitoblari. Bu ham demak Aloviddin Attor rivoyatlari asosida bitilgan. Yoki Saloh ibn Muborak nomli bir shaxsning juda bir mashhur yana bir asari Anisu Tolibin va Uddatu Solikin degan asar. Bu Anisu Tolibin asari ham bevosita Attor naqllariga tayanadi. Yoki yuqorida aytganimiz Yaqub Charxiydi demak asari bu Risolai Unsiya. Bu ham o'z navbatida demak, Attorning tabiiyki tarbiyasidagi shaxsning asari bo'lib hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan olganimizda, demak, Aloviddin Attor tarixdagi eng buyuk shaxsiyatlardan biri, Hazrat Naqshbandni demak, munosib vorisi bo'lishi bilan birga o'z otini ilmiy merosini, so'zlarini, qarashlarini bizgacha yetkazib bergan asosiy shaxsiyat desak, hech bir mubolag'a bo'lmaydi. Endi yana muhim bir xususiyatlar borki, Aloviddin Attor hazratlari umrlarini oxirigacha, demak, Bahodir Naqshband hazratlarining xizmatida bo'lgan, hatto umrlarining oxirida ham. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam va hazrati Abu Bakr roziyallohu anhuning Makkadan Madinaga hijrat qilganliklaridagi bir vaziyat, ya'ni Savr g'ori voqeasi islom dunyosida keyingi avlodlar uchun ibrat bo'lib, Xo'ja Aloviddin Attor ham bu haqda fikr yuritgan. Islom tarixida bir voqea bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom va Hazrati Abu Bakr ikkalalari Makkadan Madinaga hijrat qilish voqealari barchaga ma'lum. Ikkalalari hijrat qilib yo'lga tushib ketayotganlarida
Makka'dan Madinaga ketishda ularning ortidan ulab kelayotgan düşmanlardan yashirinish maqsadida Savr g'origa kirishadi. Ushbu Savr g'orida ikkalalari bir muddat qolishadi va Savr g'orida atrofini biz bilamiz mashhur bir voqea. O'sha o'rgimchak tomonidan o'rab olinadi va kabutar tomonidan kelib in quriladi va bir guruh düşmanlar atrofini kuzatishadi, lekin ularni Savr g'orida ekanliklarini payqashmaydi. Shu yerda Hazrat Abu Bakr va Payg'ambar alayhissalom juda yaqin holatda bir-birlari bilan bir muddat qolishganliklarini ko'rishimiz mumkin. Va shu yerda Payg'ambar alayhissalom Hazrat Abu Bakrga zikrni o'rgatadilar. Va zikrki qanday zikr? Aynan mana shu Naqshbandiya tariqatida urf bo'lgan xafiya zikr. Ya'ni ovoz chiqarmasdan qalban Alloh taoloni zikr qilishni Payg'ambar alayhissalom ana shu yerda Hazrat Abu Bakrga o'rgatganliklari tarix kitoblarida keltiriladi. Va shu orqali bu aynan mana shu xafiya zikr qilish Allohni qalbdan his qilgan holatda ovoz chiqarmasdan, hech qanday jar solmasdan, hech qanday bir qo'shiqlar yoki shunga o'xshash narsalar orqali ifoda etmasdan, balki aynan xafiya zikr orqali, ya'ni butun qalbini Allohgagina bog'lab zikr qilish ta'limini payg'ambarimizga Hazrat Abu Bakrga payg'ambar alayhissalom o'rgatadilar. Va shu orqali ushbu zikr ta'limi Hazrat Abu Bakrdan keyin Salmon Farsiyga o'rgatiladi va shu orqali zikr ta'limi va umuman payg'ambar alayhissalom tomonidan o'rgatib ketilgan ta'lim davom etadi. Va shu orqali keyinchalik o'sha mana shu Naqshbandiya tariqatining silsilasidagi mashhurlardan biri Abul Hasan Xarraqoniy tomonidan ham bu ta'limot yanada rivojlantiriladi va keyinchalik esa aynan bizga zikri xafiyni, ya'ni qalbni Allohga bog'lash kerakligini va qo'l dunyo ishlari bilan mashg'ul bo'lsa-da qalb faqatgina Alloh bilan birga bo'lish kerakligi haqidagi ta'limotni butun o'sha musulmon ummatiga o'rgatgan shaxs bu aynan Bahouddin Naqshband hazratlari bo'ladilar. Bahouddin Naqshband hazratlarini bir qator shogirdlari bo'lgan va aynan mana shu shogirdlarining orasida eng mashhurlari bu kishi aynan Alauddin Attor hazratlari bo'ladi. Bahouddin Naqshband hazratlari vafot qilganlaridan keyin u zotda asosan ikkita peshqadam shogirdi qolgan edi. Bittasi Alauddin Attor va bittasi Muhammad Porso. Va Muhammad Porso ham oxir oqibatda, demak, Alauddin Attorni o'sha pirlik maqomiga loyiqligini tan olib, u zotni ustoz murshid sifatida, demak, o'sha Naqshband hazratlarining o'rniga qolishlariga rozi bo'lgan va Alauddin Attor hazratlari tariqatning 17-chi piri sifatida Naqshband hazratlarining ishini davom ettirgan. Va bu jarayonda ham Alauddin Attor hazratlari endi tariqat bir peshvoz sifatida, bir murshidi komil sifatida faoliyat ko'rsatar ekan 1390-yillar atrofida, demak, hozirgi Surxondaryo hududidagi o'sha Dehinav, Dehinav hududlariga ko'chib kelganlar. Bu demak ilgari Chog'onyon deyilgan bu hududlar, o'sha Chog'onyon hududiga ko'chib kelgan va shu yerda faoliyatini davom ettirgan. Endi bu zotni albatta ko'plab shogirdlari bor edi islom dunyosi bo'yicha. Masalan, birinchi navbatda o'g'illari Hasan Attorni aytishimiz mumkin. Va bu, demak, Bahouddin Naqshbandi nevaralari ham hisoblanadi. Hasan Attor ham juda katta bir tariqat peshvosi bo'lib yetishgan zotlardan biri hisoblanadi va bobosi Bahouddin Naqshband u to'g'risida yoshliklarida yo'q bashorat berganlari tarix manbalarida kelgan, jumladan podshohlar uni ulovini jilovidan tutishi haqida bashorat berganlar va keyinchalik Shohruh Mirzo u zotga ot sovg'a qilib o'sha otini jilovidan tutib yurganda bobosining duosini eslaganlar rivoyat qilinadi. Yoki Husomiddin Porso Balxiy degan shogirdlari, bu zot ham demak Alauddin Attorning xizmatida bo'lgan shogirdlar yoki Shayx Abu Said, endi asosiy shogirdlari bu masalan Nizomiddin Xomish va Yaqub Charxiylar desak ham bo'ladi. Hoji Alauddin Attor vafotidan oldin xalifasi Yaqub Charxiyni Denovga taklif qiladi va yaqindagilarini suhbat bilan, uzoqdagilarini esa kitob vositasida tarbiyalash lozimligini vasiyat qilgan. Shogirdlari orasida eng mashhurlari sifatida biz Said Sharif Jurjoniy nomi bilan mashhur bo'lgan
qiroat bo'yicha islom olamida yetakchi olimlar sifatida tanilgan olim Said Sharif Jurjoniyni misol qilib keltirishimiz mumkin. Said Sharif Jurjoniy Alauddin Attorni huzuriga borib bir muddat suhbatlashgandan keyin bir ajoyib fikrni aytib o'tadi. Bu tarixiy manbalarda keltiriladi. Aytiladiki, yillar davomida meni qalbimni qiynab yurgan bir qator savollar bor edi. Ayniqsa e'tiqod masalasida meni qiynab yurgan bir qator savollarimga Hazrat Xo'ja Alauddin Attor bilan bo'lgan suhbatimdan keyin javob oldim deydi. Va shu orqali u kishiga nisbatan mehri, muhabbati juda ham baland bo'lganligini o'zining fikrlarida, o'zining asarlarida aytib o'tadi. Va shu bilan bir qatorda Alauddin Attor hazratlarining yana bir xos shogirdlaridan biri o'z davrida Abdurrahmon Jomiy va Xo'ja Ahror Vali kabi buyuk zotlarni yetishtirgan Yaqub Charxiy hazratlari na ham mana shunday bir tariqat silsilasini davom ettirishida juda katta hissa qo'shgan olimlardan biri sanaladi Alauddin Attor hazratlari. Alloma Hoji Alauddin Attor 1399-yilda og'ir dardga chalinadi. Manbalarda kasalining sababi bosh va bel og'rig'i bo'lganligi aytiladi. 1400-yilda esa dunyodan ko'z yumadi va Chag'aniyon hozirgi Denov hududida dafn etiladi. Hozirgi kunda mazkur qabriston Shayx Attor Vali, Ostona buva kabi nomlar bilan ataladi. Bu qabristonga allomaning o'g'li Hasan Attor va nabirasi Hoja Yusuf Attor ham dafn qilingan. Bugungi kunda aynan Denov shahrida joylashgan Alauddin Attor hazratlarining maqbaralari doimiy ravishda nafaqat o'zbekistonlik, balki dunyoning ko'plab mamlakatlaridan keladigan ziyoratchilarning qadami uzilmaydigan bir dargohlardan biri sanaladi. Shu bilan bir qatorda bugungi kunda Alauddin Attor tomonidan qoldirilgan boy ilmiy meros, olimning nasihatlari, olimning oltinga teng bo'lgan pandu nasihatlari bugungi kunda yoshlarimiz uchun, yoshlar tarbiyasi uchun juda ham katta ahamiyat kasb etadi. Bugungi kunda Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, Termiziy allomalar, umuman Surxondaryo vohasida yetishib chiqqan allomalarimiz ilmiy merosini o'rganish jarayonida Alauddin Attor merosini ham chuqur o'rganib kelishmoqda va bu borada ko'plab ilmiy tadqiqot ishlari va shu bilan bir qatorda ko'plab ilmiy maqolalar yozilyapti va eng asosiysi bugun o'sha xalqimizni har bir vakiliga yetkazish, xususan yoshlarimizga va barcha kitobxonlarimizga, xalqimizni barcha vakillariga xalqchil tarzda yetkazish maqsadida Alauddin Attor hazratlarining buyuk termiziylar rukuni ostidagi hayotlari va ilmiy meroslari, u kishining pandu nasihatlarini o'z ichiga olgan Alauddin Attor risolasi ham bugun markaz ilmiy xodimlari tomonidan nashr etildi. Naqshbandiya tariqatining murshidlaridan biri bo'lgan Imom Rabboniy hazratlari Alauddin Attor hazratlariga ta'rif berar ekan, yo'llarning eng qisqasi va eng yaxshisi bu Alauddin Attor hazratlarining yo'lidir deya ta'rif beradi. Ya'ni Alauddin Attor hazratlari tomonidan boshlab berilgan tariqat yo'li, ilm yo'li, irfon yo'li va shu bilan bir qatorda odob va axloq yo'li, komil inson tarbiyalash yo'li bu bugungi kunimiz uchun ham, bugungi yoshlar tarbiyasi uchun ham, farzandlarimiz kamoloti uchun ham muhim ahamiyat kasb etadigan yo'ldir desak mubolag'a bo'lmaydi. Yuqoridagi fikrlardan shunday xulosa qilish mumkinki, bugungi kunda yoshlar tarbiyasi ma'naviy kamolotida Alauddin Attor kabi allomalarning ibratli hayotini o'rganish, asarlarini o'qish muhim ahamiyat kasb etadi.